O'zida. Qani, polvon, mahkam bo'ling, harakat qiling, Zoirbek polvon yuqori marramizga. Qani, chiroyli jo'nadi, oxiriga qadar mahkam bo'ling. Qani, qololmaysiz polvon. Uni yetkazadi. Navbatdagi bir gilam bilan borasiz. Bir televizor bilan qaytasiz. Navbatdagi marra solimlari 14-marra solimlariga chopilyapti. Bir smart televizorga Zoirbek polvon yuqori marramizga tashladi, omadlarni bersin. Qani taka ko'tarildi, qani polvon, mahkam bo'ling. Harakat qiling polvon. Qani oxiriga qadar mahkam bo'lasizlar. Bahodirjon akamizdan 500 ming so'm solim keldi. Qo'yarish kerak. To'raqo'rg'on Botirxon bejaralarni bersin polvonlarimiz. Har smart televizorga tashlagan polvonimiz Zoirbek polvon. Ertalasa qo'rqib yuradi-da. Zoirbek polvonni olib borsang, Qur'on oldiga. Hoji onamizni ham alohida sovrinlari bor. Marralari qulluq bo'lsin. Otabek polvon, Yangi Qo'rg'on Arrabonni polvoni. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Pastki marramizga bir gilam solimga tashladi. Bog'jon Xo'ja akamizning Nefret nomli oti bilan marralari qulluq bo'lsin Otabek polvon. Bir katta gilam solimga tashlagan polvonimiz. Marralari qulluq bo'lsin Otabek polvonni. Bog'jon Xo'ja akamizning Nefret nomli oti bilan tashladi. Qani polvon, mahkam bo'ling. Qani oxiriga qadar mahkam bo'lasiz. Qani yuqori marramiz yana bir televizorga chopilyapti, harakatingizni qilaverasiz. Murodjonmi? Murodjon Azbek polvonlar, To'raqo'rg'onni polvonlari, Sarroyda Erkatoy polvoni, Azbek polvon, Murodjon polvonlarga solimlar qo'llab bo'lsin. Shokirjon akamizning Gagarin nomli oti bilan Cho'lponbek polvon pastki marramizga bir sarkaga tashladi, omadlarni bersin polvonlarimiz. Cho'lponbek polvon Murodjon Nanay Gagarin nomli oti bilan tashladi, marralari qo'llab bo'lsin. Mo'g'oldi polvonlari Cho'lponbek polvon bir sarka solim berasiz. Qani Kariyevash mashinasiga taka ko'tarildi. Qani polvonlar, harakat qilasiz. Murodjon polvon Bunday qizilga tushmang. Azmi polvondan nega tushdi? Omadlarni bersan yerda. Otidan tushdi taka. Rojidan ayildi, yaxshilab tortqizdiraylik. Qani taka ko'tarildi, qani polvon, mahkam bo'ling. Qani Kosonsoy. Nuriddin polvon, mahkam bo'lasiz. Qani oxiriga dur. Taka yerda. Avazbek Begirov egalari Bahriddin so'rayapti mikrofon yanada Avazbek. Karim polvon oldi. Hali Karim polvon. Yo'q. So'rib qaravaring. Qani polvon vaqtga bo'ling, qani harakat qiling polvon. Qani oxiriga vaqtga bo'lasiz. Harakat qiling polvon. So'rib qaravarasiz. Kamerjon. Botir o'g'lim o'zi o'g'lim. Yo, tashadi. Bola tashadi. Taka tushdimi? Xo'p. 16-marra solimlariga chopamiz yigitlar. Bir gilam bilan borasiz, bir televizor bilan qaytasiz. O'lgan polvonning shamollari Qirg'izistonning polvonlari. Bekmirza polvon, marhum Janish polvon nabiralari. Beknazar akamizning farzandi, Karim polvon akalarining farzandlari. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Ulkan polvonning yarim tortishmadi. Shamol mamnuniyati bilan tashladi, omadlarni bersin polvonlarimiz. Yuqori marramizga bir kir yuvish mashinasiga tashladi. Marralari qo'lda bo'lsin. Bir gilam pastki marramizga chopasiz. Bir televizor yuqori marramiz. Ko'karimizning 16-marrasi chopilyapti. Harakat qiling polvonlar. Qirg'iziston Bekmirza polvon, omadlarni bersin polvonlarimiz. Ulkan polvonning shamol lavlati bilan yuqori marramizga bir kir yuvish mashinasiga tashladi. Beknazar polvon omadlarni bersin, Baxti polvonning o'g'illari. Qani Oxun polvon Neftbaza pastki marramizga jo'nadi. Harakat qiling Oxun polvon. Bir televizor solimga yuqori marramizga chopamiz polvonlar. Omadlarni bersin polvonlarimiz pastki marramizga. Bir gilam solimga tashladi, omadini bersin polvonlarimiz. Namangan Cho'z Olmos Mursanali do'stimizning Tayson mamloti bilan tashladi, omadlarni bersin. Oxun polvon Mursanali do'stimizga ham qulluq bo'lsin.